Assalomu alaykum. Oramizda juda ham sodda, kamsuqum ayollar ko'p. Ular o'zlarini kimligini, qanday brilliant ekanligini afsuski bilishmaydi. Lekin bizning jamoamiz ayollarga kim ekanligini eslatib qo'yishga jazm qilgan. Shunday ekan, efirda ayol brilliant ko'rsatuvi va brilliant izlovchilar yo'lga otlanamiz. Bugungi manzilimiz juda ham qiziqarli, chunki u yerni maydoni juda katta, ana shunday katta maydondan qanday qilib bir dona ayolni topamiz, bilmadim. Lekin brilliant ayol har jabhada, har makonda bor deganlardek, ushbu yerda ham biz ishonamiz. Chinakamiga brilliant nomiga munosib bo'lgan qahramonimizni izlab topa olamiz. Hozircha esa yo'lga qaraymiz. Bugungi manzilimiz Chorsu bozori. Azizlar, biz jamoamiz bilan ushbu bozorga tashrif buyurdik va qayerdan qahramon izlasak ekan deb o'ylanib bir jamoaga duch keldik. Hozir mana shu akalarimiz oldiga kelyapmiz. Ular bizga yo'l-yo'riq ko'rsatib borishadi. Assalomu alaykum. Xormela, yaxshimisizlar? Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuv ijodkorlarimiz. Rahmat. Biz bozorga tashrif buyurganimiz sababi o'zimizga brilliant ayol izlab yuribmiz. Bilamiz, ayollar bu yerda juda ham ko'p ishlashadi. Albatta. Bu yerda bo'limlar ham ko'p. Lekin eng arzigulilarini qayerdan topsak bo'ladi? Bizda bitta haqiqatda sizlarni ko'rsatuvlarga mosibdi. Xodimimiz borlar, Dilorom degan. Agar maqul desanglar ko'rsatamiz sizlarga. Nima ish qiladilar ular? Bu asosan farroshlikdan shug'ullanadilar. Juda ham yaxshi ayol, o'zlari mehrlari daryo, shijoatli, ishchan, ajoyib xodimimiz borlar. Siz bu yerda qaysi lavozimdasiz? Men shu bozor rahbariman. Tanishganman, xursandman. Demak, rahbar sifatida ana shu ayolni siz tavsiya qilgan bo'lardingiz, a? Rahmat kattakon. Qayerda ishlayaptilar hozir? Hozirgi paytda, aynan shu paytda bizning atrofi farrosh shu o'zlarining kasblarini qilib turgan paytlar xolasizlar. Xodimimizdan qo'shib beraman, borib ko'rsatadilar ish jarayonini. Kechirasiz, sizlar ham shu fikrdasizlarmi yoki sizlarda boshqa bir nomzodlar bormi? Shu fikrda biz. Dilorom opa. Sizning chachi? Bizam shu fikrdamiz. Shu fikrdamiz. Bitta jamoa bo'libsizlar. Haqiqatda. Hammamiz jamoamiz. Aha. Mana shu Dilorom tuch ovoz beraman. Aha. Yaxshi nomzodlar lekin. Assalomu alaykum. Xormelar, yaxshimisizlar? Baraka topinglar. Shunaqa hamyon chiroyli bo'lishiga o'zingizlarni hissiyalarni qo'shvasizlar. Biz Milliy telekanalidan Ayol brilliant ko'rsatuv ijodkorlarimiz. Rahmat. O'zimizga qahramon izlayapmiz. Yo'q, bizda bitta qahramon bor. Hozir keling. Dilorom degan. Ular o'zingizlar. Ayol kishi. Aha. Mehnatda ja ikki martalab qiladi. Ja nima? G'ayratli ayol. Qayerda o'zlari? Xos teshaga ketdilar. Teshaga? Ha. Tesha bilan nima qilyaptilar? Gul ekyaptilarmi? Kofamiz qilmadilar. Ular demak ishtanlamaydilar? Ishtanlar. Hamma joyda yordam berib, qo'llab-quvvatlab. Hozir. Bir ayolni ishini, bir erkakni ishini qilaveradi. Ishdan qochmaslar, tushunarli. Ha, kelyaptilar. Kelyaptilar. Kevering yaqqa. Ya. Chiqmayman. Qayerga chiqmaysiz? Ja, keling. Ja, kelsangiz, che bunda. Ja. Qayerga chiqmaysiz? Televizorga. Nega televizorga chiqmaysiz? Mani televizorim bo'lsa chiroyli, qarang, milliy. Aynan o'zbekona, nomi ham milliy. Yo, men sizga yoqmadimmi? Yo, yoqmadi. Voy, unaqa olmaydi. Unaqa olmaydi. Nega? Raburti, kambag'al bo'lib chiqamanmi? Nega kambag'al bo'lib chiqasiz? Men siz boyvachcha xotinga aylantirib qo'ysam rozimisiz? Men kvartira ham beraman deb qo'ydim. Uyomoqchiman ko'z. Uyomoqchisiz. Olmayapsizmi? Zora yordam beruvchi insonlar topilib qolar. Televizorga chiqmasangiz, sizni hech kim ko'rmasa qayoqdan? Qayoqdan sizga yordam berishadi? Ayting.
qiynalgan mısınız? Tilozuga chiqadi. Hamma masxara qiladi. Kim masxara qiladi? Nima deb masxara qiladi? Kambag'al nimaga chiqdi deydi. Siz qayoqda shunaqa gap eshitganmisiz? Endi baribir supuruvchi odamman deydi. Qarmoq televizorga boylar chiqadimi opa? Kambag'al qarindosh urug'larim bor. Bilasizmi nima? O'zancha masjidga narsanchi ishonch bilan ayta olaman. Bo'ttigila o'zancha masjidda o'rib yuraman. Mani omon deyin. Qarindoshlaringiz orzu qiladi televizorga chiqib, siz brilliantsiz deb atashim. Ishoning. Siz mani bugun brilliantim bo'lsangiz rozimisiz? Men sizga bugun qirolicha deb murojaat qilaman. Dilorom xonim deb murojaat qilaman, rozimisiz? Men shuncha odam atrofingizda girdikapalak bo'ladi bugun. Va sizni bugun biz haqiqatan brilliant nomiga munosibligingizni isbotlab bersin. Siz chiroylisiz. Siz juda chiroyli. Nima qilib turib o'chi? Men ham rabochi. Endi men rabochi kiyimim shunaqaday, opa. Ishoning, uyda men shundan ham yomonroq yuraman aslida. Hamma meni ko'rib masxara qilmasin deyman. Hech kim sizni masxara qilmaydi. Bugun biz sizni brilliant ayol darajasiga ko'tarmoqchimiz. Qirolicha nomiga munosib qilmoqchimiz. Men bugun sizga jamoam bilan bayram sovg'a qilsam maylimi? Kelinimni qildiringlar. Ha, to'ba, onalarga tekkan kasal. Men bolam, men jonim desa, yo'q, bolamga, kelinimga, navaramga, sizga qilaylik bugun iltimos. Hamma rozi. Bozor rahbariyati ham rozi. Mana hozir sizni bevosita rahbaringiz ham rozilar. Sizlarni qo'llarda rahmat, ming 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 rahmat, lekin necha yildan beri hali bir marta ko'ksimda itarmagan odam bozor. Shu ayol brilliantmi? Olib ketamizmi? Hamma birdaniga xana deyapti. Bir kunga hech narsa qilmaydi. Mana shuncha yordamchilaringiz bor. Yo'q, men sizni olib ketaman. Shu kelinim deganingiz uchun ham sizni olib ketaman. Keliningizdan ham yosh qilib qo'yamiz sizni. Keliningiz ham bir ko'rsinlar qanaqa qaynanasi borligini. Ishim qolib ketadi. Hech narsa bo'lmaydi. Ertadan yana kelaverasiz ishingizga. Ishim deydi-ya. O'zim o'rgilasizdan qo'ying teshalarni. Men qattiq chop berish kerak bo'lsa yeting, amallab mana shuncha yigitlar bor, qizlar bor, o'zimiz chop to'g'lab qo'yamiz. Rabochi kiyim. Qo'y, qo'y narsalarni. Hech narsa qilmaydi. Qo'ying teshingizni. Javob men ruxsat berasizmi? Ha, javob, javob. Nozi. Brilliant bo'lyapti, tillarni qidirib qolmang. Chalpalta. Nozi keliningizmi? Nozimadek kelinim. Voy, hech narsa qilmaydi. Ko'chada qolib ketmaydi. Shu shaharni markazida bo'lsa. Yo'qotib qo'ymay yana. Yo'q, yo'qotib qo'ymaysiz. Olib kelamiz qaytarib, xudo xolasa. Sizga ruxsat. Olinglardan kesib qolinmaydimi? Yo, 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 yo. Yo'q, ha? Yo'q, bunaqa narsa yo'q. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Men eshigidan kirib kelishim bilan mashhurda faxrli bir onamiz borlar. Shularni olib ketinglar, haqiqiy brilliant dedilar. Hamma tavsiya bo'ldi sizga. Men sizga nima dedim? Xudo xolasa nima dedim? Hamma narsa bo'ladi dedim, yig'lamang opagina. Nima dedim men sizga? Bo'ldi, bo'ldi. Xursand bo'lmaysizmi opagina? Xursand bo'ldilar, bo'ldi. Roziligini oldik. O'tiring. Voy jonim, o'tiring, rabochi kiyimda bo'lsangiz nima qipti? Rabochi kiyimda o'tiramanmi deydilar? Shunaqanga xursandman bugungi qahramonimizdan. Zo'r nomzod tanladik. Masxara qilishmaydimikin duvomma. Rabochi kiyimda ketuvomma. Osilgan lo'lilarni istoniga o'xshaydi. Qo'yni istoniga o'xshaydi. Qizni bilmay. Pastda yig'laysiz. Ne masxara qiladi? Siz chiqsangiz bo'ladi. Menga hali ancha qovun pishig'i bor qishimga. Yaxshi-ku? Yig'lamang, yig'lamang. Ne yig'laysiz? Chiqing, haqqi tarbiyasiz. So'rang-chi, men brilliantmanmi deb so'rang keliningizdan. Ha, yig'lab nima qilasiz? Nozimaxon, qaynanangiz brilliantmilar? Ha, brilliant ayollar haqiqatda. Tiluzimda. Menga hali aldim o'tishga. Bo'ldi, o'chiramiz. Bo'ldi, o'chiroring, buni nima bilamayman, o'zimnikini bilaman. Bo'pti, bo'pti. Yaxshiroq keling. Ha, mana. Thank you.
Assalomu alaykum, Dilara opa. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Ana endi esa brilliant ayol sifatida o'zingizni tomoshabinlarimizga tanishtirsangiz. Ahmedova Dilara Abdullayevna bo'laman. 1962-yilda tug'ilganman. 60 yoshga kirar ekansiz-da bu yil. Xudo xolasa bu yil 60 yoshga kiraman, yozda. Bitta o'g'il, bitta qiz farzandim bor, kelinim bor. Kelinim kelinmas, u qiz. Menge. Biz bunu sezdik. Otam o'tib ketgan, onam o'tgan, aka-ukalarim o'z yo'liga ketishgan. Men farzandlarim bilan o'zimiz yashaymiz. Kim uyda turasiz hozir? Ukam bergan uyda turaman. Turmush o'rtog'im bolalarim yoshligida ajrashib ketgan. Lekin hayotlar. Kasalligim sababli ajrashgan. Kasalligi sabab nima kasalsiz? Kesir baqigan, saru kasal bo'lganman. O'sha sababdan ajrashilganmi? Hayotim bo'lmagan. Bu kasalmandlikka kirmaydi-ku bu. Shu sarv kasal bo'lib, kesir bo'lganimdan keyin dala ishlarga chiqa olmay qolganman. Bu hammasi vaqtinchaku. Yosh bolalik bo'lganimdan keyin balki hayotda anaqalari bilan shuncha yolg'iz qolib ketdimmi? Ikkala bolamni yolg'izlikda ko'rdim. Necha yosh bo'lgansiz shunda? 30 yosh. Nima uchun qarindoshlarim masxara qiladi, kambag'al deydi meni deb aytdingiz. Ko'cha supurganim uchun meni mensishmaydi deb aytdingiz. 16 yoshimda ko'cha supurdim de. Ular ziyolilar oilada. Siz ham o'sha oilani bir vakilisiz-ku. Siz bilan gaplashishmaydimi? Yo'q. Bordi keldi yo'qmi? Qaysi ukangiz sizga uy olib bergan? Bitta ukam berdi. Men hozirgi kunda otam onamdan kelgan. Uy-joyi ham bizga berganmiz deydi. Ular bilan ham yaxshi emasmi munosabatingiz? Ular meni yoqtirishmaydi, kelinimmi? Befarzand bo'lgani uchun kelinimni ham yoqtirishmaydi. Keliningiz befarzandligi uchun? To'ylari qachon bo'lgan? 2016-da bo'lgan. 6 yil bo'pti to'ylariga. Rabochi bo'lib qolganman-da uyda. Nimaga o'qimagansiz? O'qishga xohlasim bo'lgan. U paytda ota-onam qiynalgan buvim bor edilar. Ota-onangga yordam bersang yaxshi bo'ladi dedilar. Mening ham orzu-havaslarim juda ko'p bo'lgan. O'qib olim bo'lasanmi, qiz bola bo'lsang deyishgandir-da. Keyinim o'rta maktabni bitirgan. Ular ham oliy ma'lumoti yo'q, a? Ularning hayoti qanaqa? Uni farzandi yo'q. Birlashib birga harakat qilsanglar bo'lmaydimi opa singil? Yo, ular ham siz bilan gaplashmaydilarmi? Yo'q. Nima sababdan? Chunki. Kelinim olib o'tirgan, gaplashmaydi. Keliningiz olib o'tirganingizga nima haydab borishingiz kerak ekanmi keliningizni? Farzandli bo'lmagani uchunmi? Voy. Asiningiz o'zlari ham farzandli bo'lmaganlar-ku. Bu narsani sizingizdan da yaxshiroq tushunadigan odam bo'lmasligi kerak menimcha aslini olganda. Mart oyida onam 8-chi martda tug'ilgan kunlar bo'l, 10-chi martda qazo qildilar. O'shanda qazo qilgan paytlarda onamga zempiro bor bergandim. O'sha zempir kun sovuq edi, kelinimga kiygizsam, sinim tortib oldi qo'lidan. Sen tug'mas kelinsan, tug'mas kelinni opam olib o'tiribdi dedi. Suzu ularni yomon ko'rib qoldim. Sinizmi? Ukalarimni ham yomon ko'rib qoldim. Bitta kelinimni turtkilagan. Men sizni brilliantmikin sizni birosi o'ylangandim opa. Chinakamiga brilliantlarni brilliantini eng oldi brilliant ekansiz-ku. Kelini uchun jigarlaridan arazlagan, kelinini qo'llab-quvvatlash orqasidan jigarlar bilan qo'pol qilib aytganda yuz ko'rmas bo'lib ketgan odamlar juda ham kam. Xudoyam berib qolar meni kelinimga. Beradi albatta. Sabrli o'tirmay kelinimga Allohim o'zidan ko'payib orqamdan qo'y. Amin. Amin. Juda ham aziz farzandim o'g'lim. Nima ish qilarlar ular? O'g'lim onam yolg'iz dedi. Porlikka o'qishga beruvdim. Tashab kelib endi rabochi bo'lib qoldi. 25 ming pul topa olmadim. O'qishni tashlab yubordi. Qizingiz siz bilanmi? Necha yoshdalar? 36 yoshda.
kambag'al o'qimagan ekansan deb suv ichganlar, lekin turmushga chiqmadi. Endi hali turmush qurmaganlar. Yo'q, endi kimni ko'rsam bizani kamsitadi deydi. Xafa bo'ladi ko'yni yarim uni ham. Kelinlarni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Chunki hozir pravaga o'qityapsiz, to'g'rimi? Mashina haydasin shu qizim deb o'g'lingizning pravasi bormi? Yo'q. Endi ularga o'rgatadi. Qizingizning pravasi bormi? Yo'q. Voy, men sizni qanday qilib topib qo'yganimdan o'zim hayratdaman. Sizni qizir kitobga kiritish kerak, Dilorom opa. Yo'q, masxara qiladi, kirg'izmaylar. Yo'q. Qanchadan beri bu bozorda ishlaysiz? Bu bozorga kirganimga 5-6 yil bo'ldi. Lekin kirganimdan afsuslanmayman. 5-6 yil bo'lgan bo'lsa, undan avval ham nimadir ishlar qilgansiz-ku, to'g'rimi? 16 yoshimda ko'cha supurganman. Lekin orada bolalarim bilan hech kim chiqatga olmasdi, yosh bolam bilan. Yonimda etagimda yetaklab yurib, ko'chada olib yurib ishladim. Ikkita bolangiz bilan ko'cha supurdingizmi? Qo'ygani joy yo'q, qarashga odam yo'q. Boya etmadim. Nima deysizlar? 10 yil. To'g'risam 10 yil tualet tozaladim. Telesentrda. Paxtakordagida. Televizyonga yaqin bo'lgan ekansiz-da. Halol mehnatni hech qanaqa aybi yo'q. Nima ish qilishingizdan qat'i nazar, halol luqma yedirsangiz bolalaringizga, bu sizning eng katta mukofotingiz. Faqat bitta aybim, o'qinglar deganimda onam yolg'iz deb o'qishmadi. Turmushga chiqqan qiz chirudan tashqari, uyinga kelsang ortiqchasa sig'dirishmaydi. Onam erinki ketdi. Onangiz qabul qilmadilarmi? Nech pul oylik olasiz? 1,800,000 olaman. Shundan qanchasini o'zingizga sarflay olasiz? O'zim sarflamayman. Bolalarimga yoshligimda qiz bo'lib ko'rdim. Umrim o'tdi, kelin bo'lib ko'rdim. Ana endi qanaqa deb tushuntirdi. Hozirgi qizimni erkaligi onam mana yaxshi ko'rsin deydi. Kim nima desa deyursin. Balki boshqa qaynalarlar meni ko'rar, boshqanaqalar meni ko'rar. Lekin kelinni hech qachon xo'rlash hech kimga emas deb bilaman. Yangi ko'ylak sotib olganingiz sizdanmi? Ha, esladim. Bultur qizim bitta xalat berdi tug'ilgan kunimda. Keyin kelinim ko'ynak berdi. Qayam boraman, lekin to'rtni aytsam bayramlardan qoldirmayman bolalarimni. Kinoga boraman, teatrlarga boraman. Siz meni ko'zimda chiplasizmi hozir? Erkakliklaringiz, gapirishlaringiz xuddi kichkinagina oldimda qizaloq o'tirganga o'xshayapti, Dilorom opa. Gapirganingizda urushmaydimi deb, ko'nglaringizni ham urushmaydimi deb aytyapsiz-da. Yo'q, Dilorom opa. Siz bugungi har bir qilinayotgan sizga e'tiborga, e'tirofga, mehrga, hurmatga loyiq insonsiz, ishoning. Agarda o'sha paytda hayotim qaytib kelganda yalang'o mana bolalarim otasini ketidan ketgan bo'lardim. Agarda otasi kelgan kelmagan bo'lsa, bir umr kelmas. Balki ota mehrini ko'rmagani uchun. Lekin bunda sizga aybingiz yo'q, Dilorom opa. Aybdorman bo'lsam kerak. Yo'q, sizga aybingiz yo'q bunda. O'sha aybdorlik hissini qo'lingizdan chiqarib yuboring. Hozir biz siz bilan Aksan Altut butikiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda ko'ryapsiz, judayam xilma-xil, rang-barang liboslar ko'p. Yoqdi. Yoqdimi? Oldin bunaqa magazinlarga kirganmisiz? Yo'q. Kirmagansiz? Nima uchun unda ko'ynaklarni ko'ring deganimizda voy urushib berishmasmikin deb aytdingiz? Nima sababdan? Bir xil magazinlarga kirsak, qo'linglar bilan ushlamanglar. Tegmanglar, narroq turinglar. Havas bilan kirasiz-da, to'g'rimi? Lekin bu yerda unaqa muomala yo'q. Unaqa munosabat yo'q. Ko'rdim, muomalaligi xush muomala. Hammaligi sizga o'xshab kulib turishibdi. Rahmat. Umriligi uzoq bo'lsin. Aytganingizga sin, Dilorom opa. Endi navbat o'zgarishga. Bugun biz siz bilan o'zgaramiz. O'zgarishga tayyormisiz? Demak, Aksan Altut butikining mohir mutaxassislari siz uchun eng chiroyli bo'lgan libosni tanlab berishadi. Rahmat. Marhamat.
Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bizning salonga o'zgarishga tayyormisiz? Menki hiç kimge oyağım, kelinimge ham yudurmaganmandek. Mazaqa joylarda ishlayotganlar qo'l ko'zi dard ko'rmasin hech qachon. Chunki nimaga deng, har birta odamni oyog'ini usab, qo'lini usab, yuzini silab, sochini, yuzini tekislasa o'zi bo'lmaydi. Yuzimni bir umr hech kim silamagandek g'alati bo'ldim. Qanaqadir hayotda kimgadir, boshqaga kimgadir keragim bor ekanmi? Dedim, hayotda bular ham masnaqa narsalar ham bor ekan deyapman-da. Lorampa, ko'zlaringiz ochib tayyormisiz? Oching. Rahmat hammaga. Ko'ring, turib, sekin oldingizga, bunda oynani oldiga borib, yaqinroq turib, ko'ring. Qo'lingiz chiroyli bo'lib ketdingiz. Rahmat, ko'p rahmat. Rahmat, ko'p rahmat. Top faqat. Bunaqa kunni kutmagan edim. Hayotimda birinchi marotaba onamdan qayta tug'ilganday bo'ldim. Ko'nglimdan bunaqa anaqa o'zgarishlarni kutmagan edim. Bu dunyoda o'zimga o'zim kerakligimni his qildim shotga kelib. Hayotda qiziqib, hayotga intilib yashashim kerak ekan dedim. Yuzlariga keskin ishlov berdik, sochlariga soch bo'yoqlar bilan bo'yadik. Azgin sochlarını kestim, yüzlerine, kaşlarını terip, azgin işlev verip uzgertip, sochlarını, turmaklarını zamana veri kıldım. Dilorom opa, ko'rinishingiz juda ham chiroyli. O'zingizga yoqdimi? Yoqdi. Nimasi yoqdi? Aynan mana shu obrazda. Bu obrazni
Şu brilliant ayollı gruplarını, brilliant kolları menge kıyan sahavatlıge, bulan kıyan mehnatlıge menge yoktu. Bir umur arzu kıyan derselerimge, şu bugün yetişkenimge, uzun içimge sığmayı ketutma. Başta çocuğu diz doğru mu kızlar ayından? Lekin makyaj ve saç turmagi to'g'risini ayting. Hamma kartinkani o'zgartirdi. Endi o'zingizga yoqyapsizmi? Oynada kimni ko'rdingiz? Boshqa dunyoyimni ko'rdim. Sizni masxara qilishga arziysizmi hozir? Yo'q. Endi bunga yo'l qo'ymaysizmi? Hech qachon yo'l qo'ymang, xo'p? Hattoki ko'cha supursangiz ham, siz mag'rur bo'lib yuring. Siz halol mehnat qilayotganingizdan. Hiç kaçan başınızı eğmeyin. Aaa, saçımı cingeleyi kılaslar mı? Deyip, menden sonra geldiniz. Ve mutakhasislerimizin açlarına kara geldi. Hatta ki güzellik salonundayım. Saçımı cingeleyi kılaslar mı? Yok, gereğmez deyip. Az ki ne cancanı kıyamışsınız? Şu gepler rast mı? Rast değil de. Çünkü yaş kaptı, ulu ayolga cingeleyi saç. Yarasadı mı, yaras mıydı mı dedim de. Yaraşarken mi? Yaraşarken. Kuyunuz doldu mu? Doldu. Eğer tüm basa tüşümden uyganıp gitmeyeceğim makul değil mi? Bu çizmez bu, ongeyiz canım. İlahim buna ka kunları cüdeyim kop buluşu getirdikdaşman. Bana şu güzel görünüşünüzü, güzel özgürlüğünüzü kimler görüşünü haklardınız? Herzandlarım görüşünü haklardım. Daladakiler çi? Daladakiler tele ekran arkalı görüşlüğünü haklardım. Wow, divarsa... Su, bana opam mıken deyişliğini haklardım. Opa ukeleriz mi? Ularga nima degan bo'lardingiz? Mana tasavvur qiling, mana ro'parangizda siniz, ukeleriz turishibdi. Men sizlarni bir umr alqab dilimdan qo'ymasdim. Har doim o'ylab turganligim uchun men sizlarni bir umr qalbimda yodlab yaxshi ko'rib alqab o'tiribman. Hammalarni yaxshi ko'raman jigarlarim degan bo'lardi. Yarasharmidingiz? Yarashar. Biz ishonamiz. Bu kunlar uzoqda emas, tez orada. Endi ko'z yoshlarini artamiz. Dilorom opa, ushbu go'zal ko'rinishingizni, libosingiz, soch turmagi, makiyaj, manikyur, pedikyur va hamma-hammasini avvalambor Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvi ijodkorlari va hamkorlarimiz Aksan Altut butiki hamda Carbonado salonining mohir stilistlari xususan Shahlo xonim tomonidan hadiya sifatida qabul qilib olasiz. Turdan joy egallagan hamma-hamma insonlarni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Chiroyli o'kelsizmi? Siz kelinlarimisiz, qizlarimisiz? Kelinlar. Siz shunaqa yaxshi ko'rar ekanlar, bag'ringizga bossing. Assalomu alaykum. Siz qizlarsiz, ha? Rahmat. Ko'chganim raqoza. O'zingdan orqamda qolinglar. Ziyonda qolmang. Amin. Qizingiz ham shu yerdalar. Umring uzoq bo'lsin. Bosi omon bo'lsin. O'zimdan yosh oqib ketdi, oyimni ko'rib. Mehrim to'lanib ketdi. Mehris to'lanib ketdi. Yaxshi ko'rib ketdim yanada. Yanada yaxshi ko'rib ketdingiz. Yoshlari o'zgarib ketibdi, tanimanmi? Qarab qolma. Bular kani oyim. Chiroyli bo'lib yursiz. Qanaqa chiroyli ayol ekansiz. Bizani oyimiz Dono opa tanimayaptilar. Dono opa tanimayapsizmi? Qarab-qarab qo'yadi, uyalmoqdilar, ular gapira olmaydilar, uyalmoqdilar. Brilliant ayol ijodkorlariga, guruh yigitlariga mingdan-ming rahmat. Xursandmisiz? Xursandman, rahmat. Bolalaringiz bag'ringizga bosyapti. Oyi, chiroyli bo'lib ketibsiz. Rahmat. O'zingdan ko'pay. Men shu kungacha o'zimni hech kimga kerak emas. Hech kimga kerak emas inson deb bilardim. Lekin shu bugun
bilib o'ylab shu brilliant ayol guruhlarini qator meni shunchalik olib chiqishganiga shundan o'zimga kelib chiqib aytdimki men o'zi hammaga kerak ekanman. Avvalambor bolalarimga. Qolaversa qarindosh urug'larimga ham kerakman deb bilaman. Brilliant ayol guruhi degilar meni shu darajaga olib chiqishdiki men o'zligimni yo'qotib qo'ygandek edim. Lekin hozir o'zida men o'zligimni bildim, tanidim. Biz endi bozorga bora olmaymiz qaytib, chunki bozor 5 gacha ishlaydi. Vaqt esa 5 dan o'tib ketib bo'ldi. Shuning uchun biz mana shu studiyani o'zida judayam xursand bo'lib ketdilar. Aytishlarga qaraganda, oldinlari o'zlarini chiroyli ekanliklarini hech ham sezmagan ekanlar. Umrlari davomida biror marta go'zallik saloniga bormagan, o'ziga bir dona bo'lsa yangi ko'ylak sotib olmagan, bir umr bolam, chaqam deb yashagan ayollar ular. To'g'risi aytganda, bugun biz ham butun jamoamiz bilan chin yurakdan quvondik. Evaziga bizga hech narsa kerak emas. Shunchaki qo'llar duoga ochilgan paytda yo'qlansak bo'lgani. Bizga shuni o'zi kifoya. Biz brilliantlarni izlashda davom etamiz. Ungacha esa omon bo'ling.